Assalomu alaykum. Hayotimizda o'ziga xos iz qoldirayotgan 2018 yil bizdan uzoqlashyapti. Sanoqli kunlardan keyin butun dunyoga, ro'yi zaminga yangi 2019 yil tashrif buyuradi. O'tayotgan 2018 yil bizning hayotimizda qanday iz qoldirdi? Qolaversa, mamlakatda yangi tizim sifatida shakllanayotgan O'zbekiston Respublikasi prezidentining xalq qabulxonalarini o'rni, mavqei qanaqa darajada bo'ldi? Odamlarimizning bevosita murojaatlarga javob beradigan mas'ul bo'lgan mutasaddi rahbarlar ana shu O'zbekiston Respublikasi prezidentining xalq qabulxonalariga qanaqangi munosabat bildirmoqdalar. Bugungi Bo'ka tumanidan tayyorlayotgan xalq bilan yuzma-yuz ko'rsatuvida bevosita ana shu masalalarga ham e'tibor qaratamiz. Hatta ham muhtaram prezident tomonidan shu xalq qabulxonasi joyida tashkil qilingani bu xalqimizning mushkulini oson qildi. Bizda har kunlik qabuldan murojaatdan kelib tushgandan o'zimiz tegishli tahlillardan ko'rinib turibdi. Biltirga nisbatan bu yil murojaatlar salmog'i kam, biltir oshiq bo'lgan katta raqamlar bilan bir shu kungacha 1339 ta murojaat kelib tushgan. Shuning 75% mana tumandagi barcha tuman hokimligi, to'rtta sektor rahbarlari tomonidan hammasi o'zlari keldi mana shu xalq qabulxonalarida o'zlari qabul qilib yechimini, qonuniy yechimini qilib xalqimizga tushuntirib beryapti. Bundan tashqari shu faqat qabulxonasi bu joylarda shu ommaviy sayyor yig'ilishlar ham o'tkazilib, o'sha hammasi to'rtta sektor joyida to'rtta shtab tashkil qilingan, hammasi borib shu jadval asosida, tasvir jadval asosida xalq bilan muloqotda, yuzma-yuz muloqotda, sayyor yig'ilish orqasida shu murojaatlar salmog'i kamaygan. Buni ham katta ahamiyatga ega. Asosan xalq qabulxonasiga tushgan murojaatlarning ko'pchiligini biz birinchi navbatda ishsizlik bilan murojaat qilganlari ko'p. Bundan tashqari uy joy bilan ta'minlashlar ham bor. Bizda kam ta'minlangan oilalarga beriladigan nafaqa pullari bo'yicha ham bor. Ularda ko'pchiligi mutaxassis tomonidan o'rganib savol javob qilganda ayrimlar fuqarolarimiz 2 yoshgacha qancha o'ntirishi, qancha kam ta'minlar, qanaqa oilalar olishini to'g'ri tushuntirib beramiz. Shundan keyin ular shu salmog'imiz kamaydi murojaatlar. Joylarda sektor rahbarlari ham o'zi shtabdan tashqari shu ko'cha-ko'yda ham murojaat qilsa olib o'zlari kelib qayd etib ketadi. Bugun mamlakatda juda katta jiddiy islohotlar qilinyapti. Islohotlar yo'ldagi to'siqlar sekin-sekin olib tashlanyapti. Lekin baribir muammolar borligi, ko'pligi sezilyapti. Ana shu muammolarning ko'pligini kamaytirish yo'lida masalan mutasaddi rahbarlarni o'rni qanday bo'lyapti? Bizning tumanimizda bu sezilar darajada mana hozir ko'rsangiz mana kam ta'minlangan nogironlar uy-joylar, obod mahalla, qishloqlar hammasi shu hamkorlikda bo'lyapti. U bizda aynan Bo'ka tumanida men o'zim shu sohada ishlayotgan bo'lsam, bizda shu paytgacha bu demak mutasaddilarning faolligi bor, faollashgan. Mana fuqarolar ham kelib tashakkurnomalar aytib ketyapti, o'zlariga ham aytib ketyapti, yozmalarda o'zlari aytib ketdi. Toshkent viloyatining o'ziga xos tumanlaridan hisoblangan Bo'kada bugun yurtdoshlarimizni, odamlarimizni ko'proq qaysi muammolar qiynayapti, ularning murojaatlariga munosabatlar qay tarzda bo'layotganini bilmoqchi bo'lsangiz, bugungi ko'rsatuvimizni kuzatib boring. Muhtaram prezidentimizni shu xalq qabulxonasi tashkil etgandan buyon nafaqat Bo'kada, butun O'zbekiston bo'ylab mana shunaqa sayyor yig'ilishlar o'tkazilib boryapti. Korxona rahbar tashkilotlari, tumanni to'rtta sektor rahbarlari o'tiribdi, o'zlariga tegishli yo'nalishi bo'lsa o'sha murojaatga javoblarni beradi. Guliston mahallasida o'g'lim turadi. Gaz, svet umuman yo'q. 60 ta aholi bor. Qishda nevaralarim keladi to'rttasi. Bahorda ketadi. Hokimiyatga bordik. Elektrisitetga bordik, qilib bera olmaymiz deyapti. Sababi? Sabab dasturga kirgizmagan deyapti. Qani gaz, svet? Bormagan joyimiz qolmadi, Toshkentgacha borib keldik. Nima muammo? Selektorda aytildi-ku, gaz bilan svet hal qilinadi. Nima bo'lgan, tushuntiring-chi? Tabiiy gazni Bo'kaga kirib kelish bosimi hozir o'zi aholiga 5 kg bo'lishi kerak bugungi kunda, 2-2,5 kg tushib ketdi hozirgi kunda.
gaz berilayotgan xonadonlarga ham to'liq yetib borilmayapti. Shu sababli o'sha quyidagi mahallalar suyultirilgan gaz balonini har oy yetkazib berish shartnomasi tuzilgan mahallasi bilan. Suyultirilgan gaz muammosiz yetkazilyapti mahallaga. Mayli shuni yozda qilib bersin, qishda qilmasa ham. Menga qarang, raygaz, bular sizdan bosim oshirib berdimayapti. Proyektni qilib beray deyapti. Proyektga kirgizilganini bilan. Yozda bo'lsa ham deyapti. Yozda bo'lsa. Qachon murojaat qilyapsiz, onaxon siz? Voy, 4 yildan beri murojaat qilaman. Bo'l tushun. Men yozib oldim, men gaplashaman. Svet ham yo'q, svetni yozib bering, yozma ravishda desam, sizlar yordam bersalaring, hokimiyat pul ajrab etsa, qilib beramiz deyapti. Yo svet bor, yo gaz bor. O'zlari qo'l bola stalbadan qilib olgan to'kdi. Men buni hal qilib beraman sizga. Keyin yana 3ta. 3ta masalan bordingiz, aha. O'g'lim tadbirkor. Aha. Ergashib Rustam. Joy masalasida mana dokumentlarim rosa ko'p. Joy bermaydi, hech qanaqa joy ola olmayapmiz. Mana tadbirkor bo'lgan uchun joy ola olmagan uchun Qozog'istonda ishlayapti hozir. Bugungi kunda tumanimizda O'zbekiston Respublikasi prezidentining 3999 qarori asosida 78ta yerlar auksionga chiqarilgan. O'shani 70% xizmat ko'rsatish markazlari. Agar o'sha o'g'lingiz kelib bizga murojaat qilib ko'rishsa, tanishib chiqdim ular bilan. Kecha bu masalada gaplashdik opa bilan. Bularda ikkita soliqqa tegishli ikkita masala bor. Ya'ni birinchi masala o'g'illari bir paytda tadbirkorlik bilan shug'ullangan, lekin shu faoliyati davomida ozgina qarzlari qolib ketgan, to'lanmay. Bu masala bor. Bu masalani biz o'sha prezidentimizning 5490 sonli qarorlari bo'yicha yechimini tushuntirdim. Bir haftada kelar ekanlar o'g'illari ariza bilan murojaat qilib faoliyatini qayta tiklasa, soliqni to'lasa, biz o'tgan qarzni hammasini kechib yuboramiz o'g'lingizdan. Bu masala hal, o'zingizga tushuntirdim. Endi ikkinchi masala joy masalasi. Agar o'sha sizni o'g'lingiz faoliyatini yuritish uchun o'sha o'zi xohlagandek joyni agar topilsa, mana hokimiyatda agar noturar binolardan joy bor, agar topilmagan taqdirda men kecha sizga joy ko'rsatdim oborib. Mani fikrimcha o'sha joy juda ham sizga ma'qul, shu o'g'lingiz kelsa o'zi ko'rsin. Agar ma'qul tushsa, marhamat, qonunda belgilangan tartibda ijara shartnoma tuzib, shu joyni ijaraga olishingiz mumkin. Familiyam Bekmurodova Tunik. Uyim joyim yo'q. Bu masala bo'yicha muqaddam kimga murojaat qilgan? Bank xodimlariga ham murojaat qilganman. Boshlang'ich to'lovga imkoniyatingiz bormi, badal to'lovga? Yo'q-da, bo'lsa men shu ahvolga tushib turarmidim. Bu masalangiz bo'yicha bo'lmasam-da, tuman prokuraturasiga boring, mening pomoshchigim bor, Ikrom Azimov. Imini shu masala bo'yicha mas'ul. Borasiz, arizangizni berasiz, men bank hozir tartib, yangi tartib qoida ishlab chiqarayotgan, boshlang'ich to'lovsiz, zalogsiz kredit berish masalasi. 30 yoki 40 million so'mgacha. Shuni imkoniyatini qilib yordam berishimiz mumkin. Eng qonuniy yo'li shu. Men Jamol va Sayara Xo'jaqo'rg'ondan, jamoa xo'jaligidan. Meni muammom ukam Ikrom oilasi yo'q, bola chaqasi yo'q, Angrenda yashardi. Yiqilib, travma olib, shundan insul bo'lib yotib qoldi. 7 oy bo'ldi. Olib kelganman shu yerga. O'zim qaryapman-da, ota-onamning uyida hech kim yo'q, hozir shu yerda qaryapman. Shunga ozgina yordam, mamam tomonidan dori-darmondan boshqadan 180 ming pensiya oladi. Necha pul yordam qilish kerak? Shunga endi o'zlaringiz bilasizlar, qanday xizmatlaringiz nima bo'lsa, shunga o'zim qaryapman. Bugun kechirimizga telefon qilib, ehson qilib tashab. Familiyam Inom Hajjayev, O'tkir Inom Hajjayevich, Xo'jaqo'rg'on fermerlar uyushmasi xo'jaligida. Mani muammom fuqarolik pasportini olish maqsadida. Men o'zimni sektor, men har kuni sektorda yuraman. Nimaga menga murojaat qilmaysizlar? Nimaga hudud rahbari aytmaydi, prokuror yuribdi sektorda masala bo'yicha kelinglar. 22 yil mobaynida yozganman. 13-yil topshirganman dokumentda shu bo'yicha O'zbekiston Respublikasini hali overda yozibdi. Fuqarol bo'lmagan shaxs O'zbekiston Respublikasida doimiy ro'yxatda turadi. O'zbekiston Respublikasi fuqarolikni olish uchun 2017-yil MVDdan hujjatlar qaytib kelgan. Hujjatlarni yangilab, uni hujjatlarni, ma'lumotlarni hammasini yangilab MVDga jo'natganmiz. Hozir bu ushbu fuqaro shaxsi guvohnomasi prezident devonida fuqaro masalalarini ko'rish komissiyada ko'rib chiqilyapti. Nazoratga olingan bu yer. Qonun bo'yicha fuqarolik bo'lmagan shaxslarni O'zbekiston Respublikasi fuqaroligiga qabul qilish O'zbekiston Respublikasi prezidentining vakolati. Mutlaq prezidentning vakolatlari. Bizning vazifamiz hujjat to'plab, asosli bo'lsa, fikrimizni berish, xulosa qilib, bersa bo'ladi, bo'lmaydi. Men Sherda tug'ilgan bo'lsam, sherda o'sgan bo'lsam, o'qishda, maktabda tomonlagan bo'lsam, institutlarda tomonlagan bo'lsam, O'zbekiston Respublikasi fuqaroligiga qabul qilish masalasi endi mana o'tgan yildan boshlab turib bo'ldi. Bundan oldin hech kim O'zbekiston Respublikasi fuqaroligiga qabul qilinmagan. Sizni otaxon nazoratga olamiz.
Ben bizim vazirlik bilenem, başkırma bilenem, gepleşemem. Sizin keyin sizge cevabını aytamız. Buladın mı? Rahmat. Assalomu alaykum. Men Dostonim Rahmatulla. Shu tumanda Turg'un Rajabov fermerlar uyushmasida istiqomat qilaman. Mana biz bir oy bo'ldiki ariza berdik majburiy ijroga. Nima masala bo'yicha? Bizniki birinchi Turg'un Rajabov, undan keyin Qashqadaryo bo'ladi, undan keyin uchastkasi bor nariyoqda 3 km nariyoqda Qo'rg'on Tepa degan joy bor. Ana shu yerlarga bir 50 ta 60 ta taksilar yuradi-da. Ноябрь айдан башлап бизнинг нархимизни 5 сумга ошириб 2000 сум қилиб қўйди-да. Нарияда Қашқадарё колхознинги шу бўйича 2000 сум уники ҳам. 3 километр, 4 километр биздан кейинги. Ундан Нарияга Қорғон Тепага 2500 қилиб қўйди. Мен айтдим, бу километражга қараб қилинглар сизлар. Мана шуни бир 3-та 4-тасида ҳужжатлари бор ҳалги боёги тўловини тўлаб туради-да. Ўшалар kilometraj qilib shuna qilib yuringlar desak yo'q deydi 2000 deb men 1.5 dan beri yuribman boshqalardan hammasini zo'rlik qilib oladi. Yo'l haqqi to'lash masalasi faqatgina davlat transportlariga davlatimiz tomonidan belgilangan ya'ni monopoliya emasda shu narxdan oshib ketishi kerak emas degan narsa lekin xususiy sektor ya'ni xususiy avtotransport vositalarida aholiga pullik xizmat ko'rsatish masalasi narxi davlat tomonidan mashinchadan oshib ketishi kerak emas degan cheklov yo'q bu masalada. Shundoq bo'lsa ham bu narsa e'tiborsiz qoldirilmaydi. Siz aytgan masalani ko'rib chiqib, albatta bir xalqqa og'ir bo'lmaydigan chorasini qilamiz. Keyin eski garajimiz bor, o'sha yerda panni quriladi deydi, yana hali gazdan deydi, zapravka quriladi deydi. Uni o'rniga bizga bir kam ta'minan oylariga arzon uylardan tushadigan 2-ta 3-ta uy tushadi. Ana shunga ham biz yordam bersalaringiz. Bu yerga haqiqatan talabgor bor edi gaz zapravka issiqxona qurish bo'yicha, chunki tumanimizda zamonaviy issiqxonalar yo'qligi uchun biz bermoqchi edik. Hali kelamadagi investor hisob-kitobini qilib, u yerda oqlamasligi yoki aholiga yaqin punkti, gaz boyi hujjatlar bo'lmaganicha hozirgi kunda u hech kimga berilmagan. Namunali uylar bo'yicha 2019 yilga rejalashtirilayotganda ko'rib chiqib, boyagidek shahar sozlik to'g'ri keladigan bo'ladigan bo'lsa, o'sha yerga joylashtirish masalasini ko'rib chiqamiz. Hozirgi kunda lekin hech qanday tadbirkorga berilmagan tuman hokimligi balansida. Tumanlarda, misol uchun, planga kirgizadi 2 ta ko'chani, 3 ta ko'chani asfalt qilsin deb. Bizda bundan bir 4 yil oldin 2 ta ko'cha kirdi deb bitta ayol kishi algi bo'lgan edi, mahallaning raisi. O'sha bo'yicha qolib ketdi. O'z avtoyo'l davlat qo'mitasi bor. Shunga chiqib, men ro'yxatni ham berganman. 2019 ga xudo xohlasa tumanimizni barcha yo'llarini qilib beradi. 96 100 kilometrlik masofa. Ichki yo'llar ham, obshani respublikanskiy значение yo'llar ham hammasini bular qilib beradi. Mana undan ko'ringlar to'g bo'lsin. Muhtaram tomoshabinlar, ko'rib turganingizdek, mana juda muhtasham chiroyli zal bo'lish barobarida odamlarimiz hammasi qishki kiyimlarini yechganlari yo'q, chunki havo anchagina sovuq. Bu yerdagi isitish tarmoqlarini ushlab ko'rsak, deyarli ishlamayapti va hatto biz tuman xalq qabulxonasida bo'lganimizda ham isitish tizimlari ishlamayotganligiga guvohi bo'ldik. Demak, bu ham bitta muammo bugun bu yerda fuqarolarimiz orasida demak, odamlarimiz mana shu Bo'ka tumanidagi isitish tarmoqlarining yaxshi ishlamayotganligi bilan bog'liq o'zlarini e'tirozlarini ham aytishlari mumkin. Qolaversa, shu sayyor qabuldan keyin biz ana shu mutasaddi rahbarlarini bu muammo bilan bog'liq fikrlarini ham sizning fikringizga havola qilamiz. Mening ismim Saidova Go'zal. Men 2 ta masala bo'yicha keldim bu yerga. Kadastr 2011 chizdirgandik biz. Imkonimiz bo'lmadi. Uyimizda erim 2-chi guruhda invalidi. Hech qayerda ishlay olmaydi, uchta turadi. Kadastr hujjatini olish kerakmi? Hujjat arxivdan topa olmadik. Biz arxivda yo'q deyishdi. Bizga endi hozir boshqadan chizdirishga imkonimiz yo'q. Shu kadastr masalasi yordam bersa. Mana qarang, kadastr 3 kun vaqt. Bugunning o'zida borasiz, o'sha yerdan chiqib turib. Kadastr bormi yo'qmi toptirgizlar. Yo'q bo'lsa, kim yo'qotgan bo'lsa, menga ma'lumotingizni javobgar qilaman. 3 kun vaqt tiklab berasizlar, hokimga menga axborot berasizlar, yozma ravishda. Ikkinchi masala bor-da. Biz Parkentda turamiz. Mahallamizda suv chiqmaydi. Ko'chamizda fermadan suv tashiymiz. Fermadan suv tashishda o'zi qiyin. Yo'llari loy. Shu ko'chamizga suv chiqar, hozir qishda biz rosa qiynalyapmiz. Lekin ko'chamizda kran bor, suv chiqarib bersa xursand bo'ladi. Suv ham oxirma tekshiramaslik hamma joyda muammo suv. O'zi tanishdi, tez javob bering. Alibayev Ilhom, Soloqov rahbari. Suv bo'yicha o'rganib chiqamiz, bu
hayit kuni Parkentga yangi nasos tushirib berganmiz. Lekin aholi shartnoma qilmaganligi uchun hozir yana kuygan o'sha nasos boshqasi maktabda oldagisi. O'shani ta'mirlab berishdi, bizdan so'rashyapti. Necha pul ketadi ta'mirlashga? 2,5 million ketadi. Men sizga to'p beraman, ulab bering mahallasini aka. Tushundingizmi? Ulab bergandan keyin mana 3 kun ichida to'g'rilaysizda. Haftan dushanbagacha menga hammasini yurib quruq og'zaki gapingiz bilan ketmaydi. Aholiga tushuntirish berasiz. Suvdan foydalanish tartib qoidalari bo'yicha shartnoma bo'lgan taqdirdagina yetkazishimiz mumkin suvi. Bo'lmasa mumkin emas deb tushuntirish berib, berganingiz haqida mahallaga reyestr menga taqdim qilasiz. Tushundingizmi? Keyin mana aholi uzib qo'yganingizdek murojaat qilsa, keyin aholiga tushuntiramiz. Mana 2 marta qilib berildi. Endi davlat sizlarni hadib aliqmaydi. Foydalangan suv uchun pul to'lab qo'yiladi deyiladi. Tushuntira oldimmi? 3 kun ichida ta'mirlab berasiz, 1 haftada menga reyestr qilib qo'yasiz. Assalomu alaykum. Ibrat mahalla oqsoqolni nurg'onlar bo'yicha maslahatchisiman. Bizi qishloqda 1000 yaqin maktabgacha bolalar familiyangiz ismingiz o'chsin. Umar Ruslan. Bizi qishloqda 1000 yaqin maktabgacha bolalar yashaydi. Qishloqimizda bog'cha yo'q. Men 4 yildan beri bog'cha orqasidan yuryapman. Kirmagan joyim qolmadi. Oxiri bir og'ayni Moskvadan tanish olib keldim, hokimning oldiga olib keldim. Aytdim, mana investor bog'cha quradi dedi. Bizga nima kerak dedi hokim. Hokimga bu aytdi, menga joy bersangiz bo'ldi, hammasini o'zim qilaman dedi. 4 oydan keyin unga javob beryapti, joy bo'lmadi dedi. Bu odam menga aytyapti, 100 million to'lashib kuchi yetadimi dedi. Men aytdim, buni oshiram to'laydi dedim. Hisoblab ko'rdi, aytdi, 27 yilda pulim chiqaragan, men shunga roziman dedi. Vaholanki biz shunga joy bera olmadik. Toshkentga borib ikkita qurdi, ishga tushdi uje. Menga rosa aram qildi-da. Investor qachon keladi? Yo, vakili bormi kelishga? Betaylarim kelsin dedi, aytdim, men borishga vaqtim yo'q dedi. Pul uniki yo'q, nega kelar ekan u yerga? Men yana bir bor sizga aytayapman, vakili bormi kelishga, uchrashga vakili bormi buni? Vakili bor, u endi bu yerga qurmayman deyapti. Qisqasi, keyin men ta'lim vazirligiga bordim. Ular bizga 17-yil qurib beraman degandi, bog'cha vazirligi yangi bo'lgani uchun ular qurmaymiz, planimizdan tushib qopti dedi. Qabul qilib, protokollashtirib 19-yilga planga kiritamiz dedi. Lekin hali bo'ladimi, bo'lmaydimi, endi Alloh biladi buni. Bitta narsa bitta alam qilgani chet ellik odam 5 milliard pul tikaman desa joy bermasa menga alam qiladi. Buni soliq inspeksiyasiga 3 mahallani oldida xat yozdik. U og'ayni ijtimoiy obyektlar bor edi. Shularni hozir kim ishlatyapti? Davlatga qancha soliq to'ladi? Nechta ish joy o'rnatib berdi desak, bir og'iz javob kelmadi. Menga alam qildi lekin bu. Siz kelmasdan oldin oldingi boshliq edi u paytda. Lekin hozir menga rosa alam qiladi, 5 milliard pul shunda chiqib ketib qoldi. Avvalgi siz vaqtingizga qarab soliq inspeksiyasiga keling, men sizni xatlaringizni hammasini ko'tartirib javobini qilib beraman. Assalomu alaykum. Ma'zimov Murod Qo'chqorovich, maktabgacha ta'lim mudiriman. 2019-yilga O'rta Tepa, Ko'korol va Turkiston mufiylarida 3 yangi bog'cha qurish rejaga kiritilgan. 24 mahalla fuqarolar yig'inida bog'cha yo'qligi to'g'risida xat qilinib, boshqarmaga biz takliflar kiritganmiz. Endi 2019-yil dasturi hozircha bizda tasdiqlangan yo'q, tasdiqlansa keyin unga qaraymiz. Nimaga tasdiqlanguncha so'ramaysizmi? Kiritgin deb kurashmaysizmi tuman uchun? Yo'q, kirityapmiz uni. Gapingizdan men sezmayapman, kurashayotganingiz siz. Bo'stonda masalan, Bevostoni bularni mahallasida. Qoraqo'ylida. Yo'q. Men aytayapman, Qoraqo'ylida 1000 yaqin boshqa boradigan bo'la. Qoraqo'ylida. Bo'stonda uchalasi yig'sa shuncha chiqmaydi. Bizda 3 mahalla bitta joyda. Hamma xatlaringizning natijasini kechgacha aytasiz menga, tushundingizmi? Shular. Begatov Hamid Dulanovich. Mana shu kollejda orqasida yangi qurilgan uchastkalar bor. Bir yig'in bo'lganda o'shda bizda arka o'tganda yo'llari katta yo'ldan kirib kelsa loy, bu yerda arka bor. O'shanda bir yig'in bo'lganda o'shda prokuror bilan uchrashuv bo'lib turardi. Yig'inda bo'lganimizda o'sha yerni ko'rsatuvdik. Bo'pti, qilib beramiz, o'tkazib beramiz u. O'shani sizlar materialni topsalaring, biz o'zimiz kelib qilib berib ketamiz dedi. Bir yaxshi dehqonchilik bo'lmaganiga qisqasi material topolmadik. O'shanga iltimoslardan yordam bersalaring, nargi tomondan kirib bo'lmaydi loy. Gazdiki aka, anovi ustiga maxsus anovi suv bo'lar ekan, o'tkazsa bo'lar ekan. Vagazda o'zida imkoniyat bor. Buni qilib beraman-mi?
Necha kun muhlat? Mahalla shanba bozorga to'g'rilaymiz. Bo'ldimi masalangiz? Men pasport bo'yicha murojaat qilyotdim. Gnoyeva Svetlana Yurovna. Да. Бил август ойда бизди мактабимизга прокурор билан битта одам келуди, документларини олиб қолуди. Я 7 лет назад потеряла свой паспорт. Ага. Вот 7 лет я уже Где, бегаю. При каких обстоятельствах? Во время похорон свекровки. Ага. И вот 7 лет я уже бегаю за этим паспортом, никак не могу сделать. Я сама воспитывалась вот здесь, в Букинском детдоме. У меня ни родителей нет. Мурожат хуна я мэнгэ, паспорт юк ол ям. Бабыр. Вы имеете копию письма о том, что вы обращались? Бабыр. Ман сызгэ хазыр ешлэ таман. Ма такая мана бар. Гуахым бар. Мана бетта бокада егылыш боганда сызгэ бюрух берилді. Коғазды топырин лэрді уды. Сыз нима кылдыңыз? Upaytda erini pasportini boshqasi zalogga olib qo'ygan, uni olib berdi-ku pasportni. Keyin manikini ham aytdi-ku, siz yozib oluvdingiz-ku qog'ozingizga. Keyin bu yerdan chiqqandan keyin mening qabuluma borasiz, o'sha joyda batafsil gaplashib sizga yordam beramiz. Men shaxsan qabul qilaman sizni. Men Turanova Zulxumarman. Hozirgi kunda pensiyadagi odamman. Uchastka olganman. Hozir yagonadagichaga ariza tashlagan edim. Pajarnidan atkaz qilinyapti. Alqul Zafar Qo'shqaror, Toshkent viloyati 20 kadastr davlat korxonasi Bo'katman filiali rahbariman. Vazirlar mahkamasining 460 sonli qaroriga asosan hozir o'zboshimcha qurilgan uylarga bir martalik aksiya e'lon qilingan. Mana shu e'longa asosan bu fuqaro haqiqatan ham yagondarchiga bor murojaat qilgan. Bularni hujjatini biz texnik hujjatini chizib keltirib komissiyaga taqdim qilingan. Komissiya bu yerda Pajarnidan uyini tepasida lep o'tganligi uchun o'shanda atkaz qarorini bergan. Lini o'tganda edi. O'shaning uchun atkaz xatini bergan. O'shaning uchun bular xolalarga hozir uy to'xtagan hujjati. Men albatta bu bo'yicha shug'ullanaman qonun doirasida. Nima sababdan yong'in xavfsizligi xizmati sizning men bu murojaatingizni atkaz qilgan? Buni aniq javobini sizga aytamiz. Xo'p. Mana milisaxonada hozir prokurorimiz aytganday agarda hududga chiqib ketmaydigan bo'lsak, men ham shu 24 soat qabul qilaman sizni. Siz agar vaqtingiz bo'ladigan bo'lsa, ertaga ertalab soat 9 gacha barcha hujjatlarni olib keladigan bo'lsangiz, men shu yong'in xavfsizligi boshlig'i bilan birgalikda sizni qabul qilamiz. Bo'ladimi? Xo'p. Qaraqo'yli 2, Qaraqo'yli 1 mahallasida 2003-2004-yillar gazlashtirilganda. Qanday ismingiz? Valixanim Jo'ra. Gazlashtirilgan. Gaz turba tortilgan, o'sha yillari gaz juda ham bir yaxshi bo'lgan. Xalq minnatdor bo'lgan o'sha yillari. Bundan keyin 2006-2007 yillarga borib, gaz sekin-sekin pasayish boshladi. Va shu kunlarda gaz umuman oxirga yetib bormayapti. Bu necha marta murojaat qildik, bu turbalarni ko'rsin, aliqsin deb Raygazga, hokimiyatga, Oblgazgacha ham bordik, Obl prokuraturagacha chiqdik. Mahallamiz faxriylari bilan masala hal bo'lmadi. Men hozir xalq endi jabrlanib yotibdi. Qish sovuq, gaz yo'q. Gaz bosimi yetishmaganligi sababli Qoraqo'yli, Beshkapa o'sha mahallalar raislari bilan, keyin mahalla faollari bilan kelishilgan holatda o'sha 2 yil yoki 3 yil bo'ldi, suyultirilgan gaz balonga moslashtirildi. O'sha mahallalar. O'sha imkon darajasida masalan yoki bor yoki yo'q qilib beringlar. Yoki o'sha imkon darajasida tabiiy gaz chiqarib beringlar. Keyin imkoni bo'ladigan xonadon masalan 600 ta xonadon bo'ladigan bo'lsa, 300 tasiga tabiiy gaz yetkazib beriladigan bo'ldi. 300 tasini moslashtirishga, suyultirilgan gaz balonga har oy olib borib berishga 20 kilogramlik gaz balon. O'sha ijara shartnomasi tuziladigan bo'ldi. O'sha paytda 51 ming so'm edi, hozir 79 ming so'm bo'lgan. Gaz balon tekin beriladi o'sha xonadonga har oy olib borib, o'sha davlat narxi bugungi kunda 19 ming so'm. 16 ming so'm, 14 ming so'm, o'sha 12120 so'm paytidan tashlanadi, bularga olib boriladi. Muammo bo'lmaydi, yetkazilyapti. Keyin maktab bog'chalarida nima muammo otaxon? Moslashtirishga o'sha ko'mirga o'tgan uchun. O'sha suyultirgan gazga ham muntazam bormayapti lekin. Men Beshkapa mahallasi fuqarolarining raisi bilan. Lekin mana suyultirgan gaz bo'lib, Beshkapa mahallasida hozirgacha bizda muammo yo'q, Qoraqo'yda qandaydir muammo chiqyapti, bilmadim. Aniqlashtiramiz endi u. Nechin sektor? Sektor ichki ishlardagi Chiqiladi, bo'ldi mana. Men o'zim shaxsan borib ko'rlanamiz bu masala bo'yicha. Adreslar hammasini yozib oldim men. Ha, bo'ldi. Men borib gaz bilan birga boramiz. Bo'ldi.
hayotimizning yana bir yili nihoyalab bormoqda. Tugayotgan yilda mamlakat miqyosida salmoqli ishlar bajarildi. Millionlab odamlarimiz o'zlarini qiynayotgan muammo va murojaatlariga ijobiy javob oldilar. Yechimi qiyin deyilgan masalalar tezkorlik bilan hal etildi. Lekin shu bilan birgalikda mamlakatni yanada rivojlantirish, yuksak taraqqiyot sari ildam qadam tashlashga to'siq bo'layotgan omillar ham borligi ayon bo'lmoqda. Islohotlarni o'z vaqtida hal etish masalasiga mas'uliyat bilan qaramaslik oqibatida fuqarolar qayta-qayta murojaat qilishga majbur bo'lmoqdalar. Ayniqsa bugun qishning sovuq kunlari boshlangan bo'lsa-da, Bo'ka tumanida bu mavsumga tayyorgarlik ko'ngildagidek emasligi ayon bo'ldi. Juda ham ko'p muammolar bor. Ayrimlariga mana tezlik bilan hal qilish bilan bog'liq ko'rsatmalar berdingiz bevosita o'zingiz. Demoqchimanki, shu muammolarning kelib chiqib sabablari nima bilan bog'liq? Mana hozir bugun bevosita o'zimiz o'tirgan mana shu zaldagi issiqlik tizimi ishlamayotgani guvoh bo'lyapsiz. O'zingiz ham sovqotib qoldingiz. Biz ham sovqotyapmiz. Nima sababdan issiqlik tizimida bunaqa muammolar paydo bo'lyapti? Buni qanday qilib bartaraf qilsa bo'ladi? Endi asosiy sababi menimcha issiqlik tizimida shu qarzdorliklar ko'payib ketganligi, shu qarzdorliklarni o'z vaqtida issiqlik energiyani tarqatuvchi korxonalar, ta'minotchi korxonalar o'z vaqtida to'lov amalga oshirmaganligi bo'yicha men buni tahlil qilganmiz ham. I ko'p biz isitish tizimlari eskirgan, endi buni 2019-yil kelasi yilga rejalar kiritildi, uni ko'rsatmalar berildi. Shundan kelib chiqqan holatda уже isitish tizimini yangilash kerak. Shu bo'yicha ishlar olib borilyapti. Hozir endi qish kelyapti-da, уже sovuqlik, odamlar qiynalib kasallik tarqalishi mumkin. Issiqlikdan, baribir sovuqlikdan qiyinchilik bor-da. Buni tezroq bartaraf etish yo'llari bormi? Buni haqiqatda tu gapingiz to'g'ri, buni gaz ta'minotchi korxonasiga viloyat boshqarma boshliqlariga ham xabar berildi. Bular уже ko'rsatma berildi, viloyat hokim, viloyat prokuraturasi rahbar yig'ilish o'tkazganda ham ko'rsatma berilgan. Gaz ta'minotidan uzmaslik, gaz ta'minotini yetarli darajada ta'minlab berish masalasi uchun. Ular hozir bo'yicha ish ketyapti. Gazni bosimini ko'paytirish, aholiga gazni ta'minlab berish uzluksiz. Har qanday murojaatda murojaat ko'rsatilgan muammoni imkoniyat darajasida bartaraf qilinadi. Birinchi navbatda xalqqa, davlat idoralariga olib borayotgan siyosatga ishonchini yanada oshiradi bu. Ikkinchidan bu xalqimizni kelajakka, o'zini o'zbek xalqi qanaqa bola chaqasi yaxshi yashasin deydi. Shu bola chaqasi yaxshi yashashga, bola chaqasi kelajakda gullab yashnayotgan vatanda yashashiga ishonch oshadi. Biz sektor rahbarlari o'zimiz biriktirilgan hududlarda aylanib, fuqarolarni qabul qilib, mahallalarda yurib, nima masalalar bo'lsa, joyida hal qilish imkoniyati bo'ladi, joyida hal qilib, agar ushbu fuqaroda murojaatni rasmiy ravishda qabul qilish lozim bo'ladigan bo'lsa, rasmiy ravishda qabul qilinib, murojaatlar hal qilinadi. Hozirda deyarli xonalarda o'tirmayapti, deyarli 4 ta rahbar, deyarli barchasi asosan ko'chada, tumanni o'ziga biriktirilgan hududda masalalarni, muammolarni o'rganib, joyida hal qilish choralarini ko'ryapti. Bizga berilgan ma'lumotlarga qaraganda, bugungi kunda Bo'ka tumanida 121 mingdan ortiq aholi istiqomat qilib yashayapti ekan. Sayyor qabullarni birgalikda kuzatdik, o'zingiz ham guvohi bo'ldingiz. Demak, bugun bo'kaliklarni asosan qiynayotgan muammolar sifatida o'tak tashlayotgan masalalar bu ichki yo'llarni asfalt qilinmaganligi, isitish tarmoqlarini aholi talab darajasi emasligi, ayniqsa tumandagi 40 ta mahalladan bor yo'g'i 16 tagina mahallada bolalar bog'chasi borligi va ayrim murojaatlarga mutasaddi rahbarlarning sovuqqonligi bilan bog'liq muammolar borligi ayon bo'ldi. Odamlar ko'ngildagidek hayot kechirishni xohlayaptilar. O'zlarining yashash tarzlari bilan bog'liq muammolar tezroq yechim topishini, farzandlari oyoqlari loy bo'lmasdan maktablarga, bog'chalarga borishni xohlayaptilar va bog'chalarda zamonaviy ta'lim beradigan, tarbiya beradigan, odob o'rgatadigan bog'chalar bo'lishini xohlayaptilar. Nima bo'lganda ham hayot odamzodga bir marta beriladi. Hamma odam bu dunyoda baxtli saodatli yashashni va yashab o'tishni xohlaydi.